Uylanib qo'yib uzoq safarga ketmanglar, bolalar. Agar uzoq safarga ketadigan bo'lsangiz, uylanmang bo'lmasa. Bo'lmasam tashlab ketmang, birga olib keting. Yo bo'lmasa uylanmang. Uylanmasam bo'lmaydi, unda ketmang. Ketsangiz ham bir oyga keting, 2 oyga keting. Keling qaytib. Yillab tashlab ketmang xotinni. Bu gunoh, xotinni tashlab ketish gunoh, mumkin emas. Ikkinchidan, hayotda ko'p eshitib qolyapmiz. Tashlab ketib qolsa, xunuk holatlar bo'lib qolyapti ba'zida. Uni o'zlaring ham eshitgandirsizlar. Shuning uchun tashlab ketmang. Chunki u omonat, Xudoning omonatida xotin. U mani yo dadasini yo katta xolasini omonati emas. Misol hozir mana shu kuyov bolaga shu turmushga chiqayotgan qiz Allohning omonati. Ursa, so'ksa, xorlasa